Assalomu alaykum, Arashma Hisor ishqibozlari, aka-ukalar. Akalar, bugun hafta kuniga chorshanba, 11 fevral. Akalar, uchtagina bo'g'oz qo'yimiz bor. Xo'p, manzilni eslatib o'tay. Namangan viloyat, Namangan tumani, Tepao'ron qishlog'i. Meni ismim Arabboy, akalar. Bugungi uchta bo'g'oz va bitta qo'chqorcha bor. Shular sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib, tanishtirib o'taman narx navosi bilan. Videoni oxirigacha kuzatish esdan chiqmasin. Bitta layk bosib, mana, akalar, quloq boshi, kallalari chiroylik. Xo'p. Mana, akalar, tug'oy deb turibdi, xudo xohlasa, mana. Martga o'tib o'tmay tug'adi inshaalloh, akalar. Mana. Uchinchisi bir megadan tug'adi inshaalloh. Kallalari ko'rindi. Xo'p, dumbalari. Tikka, разрезlik. Ikkita ham, uchalasi ham dumbasi tikka, kallalar chiroylik. Xo'p, kechi o'rta. Shuni bo'ylarni o'lchab berchi, keyin ichini ko'rsatamiz. Metrda aylantir. Aha, qo'yildi. Xo'p, mana, yana ne chiqsa shunga olaverasizlar. Juni bilan albatta, bunisi ham. Kallani ko'tar, jonivor. Qo'y. Metr tevaroqda shu o'rta. Mana ne chiqsa shunga olaverasizlar. Juni bilan albatta, akalar. Juni ham hisobga olasizlar. Shu o'rtasiga qo'ygin metrni. Keyin jonivor. Juni bilan, akalar, ko'rinyapti. Bu yoq yeri turibdi, juni bilan. Ne chiqsa shunga olaverasizlar. Tishlarni ham ko'rsatchi o'rta. Birinchisiga bo'g'oz, mana ikki tish jonivor bo'ldi. Bu endi mana, akalar, ikkitadan endi to'rttaga to'lyapti ekan. 1,5 yashar. Hammasi birinchisiga, birinchi qoringa ikki tish bo'ladi. Birinchi qoringa uchalasi ham. Yuzlari juda chiroyli narsalar. Ko'rindi o'ylayman. Boshi zo'r tikka narsalar. Xo'p. Bo'ylarini o'lchadim, tishli yoshlarni ko'rsatdim. Quloqlari ham o'ziga yarasha, akalar. Uzun-uzun. Ikkitasiniki 19, 19 plus, bittasining sal kichikroq. O'zim o'lchadim, bittaniki 19, 19 plus o'ng tomondaginiki, chap tomondagisi esa 19 inch kichikroq. Xo'p, akalar, bularning narxlari hammasini bir joyga oladigan aka-ukalarga 13 milliondan yetkazib, dasak qilib yetkazib beramiz. Kimga qaysi ma'qul kelsa yoki optim olsalaring ham, donali olsalaring ham shu narxda xolos. Aytib o'tay, donasiga ham shu narx, optimga ham shu narx. Dastavka qilib yetkazib beramiz, telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa yaxshi qo'chqordan qochgan. Qo'chqor ham juda chiroyli bo'lgan. Men o'zimning qo'chqorlarim emas, lekin qo'chqorning rasmini ko'rdim, juda chiroyli narsa ekan. Bir tanish akamizdan oldim bu uchalasini ham. Yaqin insondan, o'zi ham tug'oy deb turgan tayyor narsalar. Sizlarga ilindim. Ko'ringlar, qaysi ma'qul kelsa yoki hammasini olasizlarmi, telefon qilaverasizlar. Hozir keyingisini qo'chqorni ko'rsatib o'taman. Xo'p, bu qo'chqorimiz akalar qo'zi. Dumbalari ham razrezlik, juda chiroyli, tikka dumba. Kechi bir marta ushlab turchi o'rta. Bo'ylarni ham o'lchab ko'rsataylikchi. Ana shu yonida turib qo'yapti. Mana kallasi, garbonosi o'ta zo'r. Bo'yni o'lchachi. Mana bo'ylar. Ichga tortsa, mana shu yerga yaqinlashtiramiz. Mana, akalar. Juni bilan albatta. Bo'ldi. Quloqni o'lchab berchi. Oyoqlari zo'r. Mana. Ba o'tasan. Men tomonga. Qulog'i 19 akalar. Qulog'i 19. Bo'ldi. Xo'p. Qo'chqorchamiz chiroyli. Liniyasini bilmayman akalar, to'g'risi Qirg'izdan kelgan. Qirg'izdan kelgan 50-60 ta qo'y ichidan tanlab olganman. Bir 2 oycha uyda yurdi. Endi o'zgarish keldi akalar. Dumbalari, kallalar chiroyli. Xo'p, narxi 7,5 million. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar, tasdiq qilib yetkazib beraman. Xo'p, akalar, yana bitta sovlig'imiz bor. Prins qo'chqorimiz oldida turibdi mana. Bu qo'yimiz 3 yashar, qochib turgan prins. Boladan ajradi, tuqqonada boladan ajradi. Bolasi ham 4 oylik bo'lib qoldi. Endi mana prins qo'chqorimiz qo'shib qo'ydik. Xo'p, bu ham sotiladi akalar, juda chiroyli narsa. Buni отдельно video qilib bergin desalar, video qilib tashlab beraman. Telegramda yozsalaring, ranglari, dumbalar razrez, bo'ylari baland, uzun qo'y. Narxini ham telefonda kelishamiz, telefon qilaverasizlar. Video qilib chiroyli qilib beramiz. Buncha qimmatroq akalar, toza narsa. Bu ham sotiladi akalar. Faqat отдельно video qilib tashlab beraman. Bugunga sig'madi, videomiz ko'payib ketmasin deb to'xtatyapmiz. Mana qo'ylarimiz bor, Allohga shukr. Telefon qilaverasizlar.